Keyingi misol parametrli kvadrat tenglamalar y guruh to'g'ridir. A ning qanday qiymatida? Ushbu tenglamaning ildizlaridan biri ikkinchisidan 5 ga kichik bo'ladi deb savol berilyapti. Misolni qisqacha yozilishi shunday: a ni topishimiz kerak va u qanday a bo'lish kerak? Mana bu ifodani x1 x2 ildizlarini mana bunday munosabatga olib kela olish kerak, ya'ni shu munosabatga olib kelish kerak. Hammasida bog'liqlik bor. A ning qanday qiymatida mana bu tenglamaning ildizlari orasida bu munosabat o'rinli bo'ladi deyilyapti qisqacha. Demak, biz Fourier teoremasidan foydalanib quyidagi tengliklarni keltirib chiqara olamiz. Ya'ni ildizlari ko'paytmasi ozod xatga teng. Bizda ozod xat yoki s parametri, yoki s koeffitsient desagan bo'ladi, mana bu ifodaga teng. Ya'ni minus a kvadrat minus 2 ga teng. Ildizlari yig'indisi esa viyetga ko'ra ikkinchi koeffitsient yoki ikkinchi parametrga teng. Bizda ikkinchi parametr 1 bo'lib kelgan. Uzr, qarama-qarshisiga teng. Ildizlar yig'indisi ikkinchi koeffitsientning qarama-qarshisiga teng. Son bo'lganda koeffitsient deganimiz, xat bo'lganda parametr deganimiz to'g'riroq bo'ladi. Demak, biz mana bu sistemaga egamiz va mana bu ma'lumotga egamiz. Bu ma'lumotdagi x1 ni, x2 ni, x5 ni mana bu x1 o'rniga qo'ysak, demak, biz x2 ni topish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Bir nomalumni tenglamadan x2 ni topish imkoniyatiga ega bo'lamiz. X2 bizga nega kerak? Chunki x2 ni topganimizdan so'ng mana buni biz mana bu yerga qo'yib x1 ni topa olamiz. Ikkalasini ko'paytirib a ni topa olamiz. Reja shunday. Demak, ikkinchi ishda x1 ni topamiz. X1 x2 minus 5 ga teng. Bizda x2 mana shu 2 ga teng. Demak, x1 bizda minus 3. Uchinchi qadamda x1 va x2 ning ko'paytmasi minus a kvadrat minus 2 ga tengligidan x1 ni o'rniga 2 qo'yamiz. X x1 ning o'rniga uzr, minus 3 qo'yamiz. x2 ning o'rniga 2 qo'yamiz. Teng minus a kvadrat minus 2 bo'ladi. Minus 6 bu yoqqa o'tsa 4. Minus 4 bo'lyapti. Minus a kvadrat 4 ga teng. Minuslarni qisqartirib yuborsak, a kvadrat 4 ga teng. Bundan kelib chiqadi a plus minus 2 ga teng ekan. Demak, misolimizning javobi D javob bo'ladi.